Siz planşetke malumatlarını kırıt kıningizce biz haydovchiga izlanış lazım tabi. Bu joyda kuzatı iki katar, üç katarla avtomobiller toxtatıp koyulgen eken. Şunu hisobiga yol torayıp ketken. Ben mabada siz şu yolda hareketlenip kelganingizda yol şunaqa torayıp ketken bo'lsa jahlingiz chiqadimi? Jahlimiz chiqadi. Endi turishga joy yo'q-da, mana bu qurilishga keluvdik. Qurilish vazirligiga. Qurilish vazirligiga kelganmiz ish bilan. Stenka yo'q. Bor qayga? Turargohi. To'la ekanda, shu yerga kelib to'xtadik, boshqa joy topolmadik. Unga hech chetga olib qo'yaman deb borib, stenkaga borib keldim, joy yo'q u yerda. Qaygadir olib qo'yishimiz kerak-ki, nima qilamiz endi? Ertalabdan beri kutib turibmiz, ishimiz bitmayapti. Avtomobilni sal chetroq olib qo'yganingiz ma'qul emasmi? Chunki biz ham shu o'rtaga borib to'xtab turmaymiz, to'xtab turamiz. Avtoyoniga borsak, avtoturargoh bor, pastda ham. Kim bu tomonda ham bor. O'shalar ertalab to'laydi-da, endi bo'shagan bo'lishi mumkin. Masalan, ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilyapti, haydovchi. Boshqa bir qoidalar bizga. Hayda. Va pastki mustoyoniga olib borsangiz, avtoturargoh bor. Aynan bir kishiga emas, o'rta haydovchi. Hozir haydovchilar chiqsa bo'lgan chora ko'riladi. Haydovchi chiqmasa rasmga olib tashlanadi.